Бүгін Өзбекстан Республикасы президенті Шавкет Мұрзиёев раисилигиде тадбиркорликни ривожлантириш оркали кембагалликни қисқартиришга қаратилган чора тадбирлар бўйича видеоселектор йиғилиши ўтказилди. Ma'lumki, har qanday mamlakatda aholining kam ta'minlangan qatlami mavjud. O'zbekistonda ham odamlarning muayyan qismi yetarli daromad manbayiga ega emas. Xalqimiz farovonligini oshirish maqsadida har bir oila tadbirkori yoshlar kelajagimiz, obod qishloq, obod mahalla, tomorqani rivojlantirish kabi dasturlar qabul qilindi. O'tgan 2 yil davomida birgina oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi doirasida byudjetdan qariyb 10 trillion so'm imtiyozli kredit ajratildi. Albatta, bu aholi bandligini ta'minlash, oilalar uchun daromad manbai yaratishga xizmat qildi. Videoselektor yig'ilishida shu boradagi ishlarni tizimli tashkil etish masalalari muhokama qilindi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj va kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlash, aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish borasidagi ishlarni samarali amalga oshirish maqsadida Prezidentimizning 2020-yil 18-fevraldagi farmoni hamda qaroriga muvofiq Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil etildi. Mahalla, tuman, viloyat, respublika darajasida tadbirkorlikni rivojlantirish va kambag'allikni kamaytirishga mas'ul lavozimlar joriy qilinib, vertikal tizim yaratildi. Shuningdek, kuni kecha bosh vazirning moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimi hamda hukumatda alohida kotibiyat tashkil etildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon Banki va boshqa nufuzli xalqaro tashkilotlar bilan kambag'allikka qarshi kurashishning o'rta va uzoq muddatli strategiyasi ishlab chiqilmoqda. Bugun juda bir muhim masalani muhokama qilyapmiz. Hozirgi yangi O'zbekiston tarixida bunday kun tartibi birinchi marta qo'yilyapti. Oliy Majlisga qilgan murojaatnomamizda birinchi marta O'zbekiston yangi tarixida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ustuvor vazifa sifatida qabul qildik va 12-15% yoki 4-5 million aholimiz kambag'al deb e'lon qildik. Ushbu fuqarolarimizning bir kunlik daromadi 10-15 ming so'mdan oshmayapti. Yoki bo'lmasa bir oilada mashina ham, ikkita sigir ham bo'lishi mumkin, lekin oilada bir kishi og'ir kasal bo'lsa, oila daromadining kamida 70% kasallarni davolashga ketadi. Xo'sh, bunday oilalarni o'ziga to'q deyish mumkinmi o'zi? 70% dori-darmonga ketadigan bo'lsa. Albatta yo'q. Odamlarimizning ovqatlanishi, davolanishi, bolalarini o'qitishi, kiyintirishi kabi hayotiy ehtiyojlar nima bo'ladi degan savol prezident sifatida meni har kuni qiynaydi. Ularni ham o'rgatish kerak yashashga. Hozirgi mana shu globallashuv dunyodagi bo'layotgan jarayonlarga tayyor bo'lish kerak har bir O'zbekiston fuqarosi. Kambag'allarni ham dunyo qarashini o'zgartirib, uyida yotish tizimi tugadi endi. Inontirish kerak, ishontirish kerak, xayrxoq qilish kerak. Uni ham mana shu ertangi kunga umid cho'qqisini unda uyg'otish kerak. Endi pul berish emas, ish berishimiz kerak biz. Imkon yaratishimiz kerak biz, o'qitishimiz kerak biz uni. Pul berish bilan hech bola o'zgarmadi 30 yilda. Endi adresni ishga o'tamiz. Har bir xonadonga asalarichilik, qo'yanchilik, chorvachilik, uzumchilik, limonchilik, tadbirkorlik, uddaburonlik, hunarmandchilik hammasini o'rgatamiz. O'rgatmasak bo'lmaydi. Pul berib tashab ketish bilan natija bo'lmadi. Mana shunday muhit yaratsak, rahbarlar o'shanda o'zgarish bo'ladi. Hokim aytish kerakki, birinchi o'rinbosari bilan shu iqtisodiy kompleks bilan, jamoatchiligi bilan, mahallalar bilan, nuroniylar bilan shularda dunyoqarashni o'zgartira olamizmi yo'qmi? O'zgartira olsak qanday omillar bor bunga? Nima qilishimiz kerak? Shiddat bilan vaqt o'tyapti, lekin sizlarda umrlaring bekor o'tyapti. Hokimlar, rayonda hokimlari, viloyat hokimlari. Ochig'ini aytish kerak, ko'p yillar kambag'allik yopiq mavzu edi. Endi hamma bildi. Biz bu masalani eng yuqori minbardan turib ochiq oydin gapirdik. Xalqimiz endi natija kutayapti. Odamlarimiz prezident aytdi, "Mani uyimga kim kelib ko'mak beradi? Kim meni inontiradi? Kim menga madad bo'ladi? Kim menga yo'l ko'rsatadi? Kim meni o'qitadi?" degan umid bilan yashayapti odamlarimiz. Agar mana shu narsani tushunmagan odam va bu masalaga e'tibor bermagan rahbar biz bilan ishlanmaydi bundan keyin. Yig'ilishda avvalo har bir mahalla, tuman, shahar va viloyat darajasidagi haqiqiy sharoit va ahvolni tahlil qilish kerakligi qayd etildi. Buning uchun birinchi yo'nalishda kambag'allikka oid real ahvol, ya'ni mahallalardagi daromadi kam oilalar soni haqida ma'lumot yig'ilishi, ikkinchi yo'nalishda tuman va shaharning salohiyati, tabiiy resurslari, yer va infratuzilma imkoniyatlari xaritasi tuzilishi belgilandi. Odamlarning mehnat qilib boy bo'lishi va yaxshi hayot kechirishi uchun barcha sharoitlarni yaratishimiz zarur dedi prezidentimiz.
Qayd etilganidek, tadbirkorlik yaxshi rivojlangan va aholi zich joylashgan hududlar atrofida qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan va bo'sh turgan yer maydonlarida kichik sanoat zonalari tashkil etiladi. Zarur infratuzilma yaratish uchun kichik sanoat zonalarini boshqarish direksiyalariga byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. Ulardagi yer uchastkalari tadbirkorlarga bozor qiymatida egalik huquqi bilan sotiladi. Ushbu loyiha o'zini oqlasa, 2,5 yillikda yana qo'shimcha 150 milliard so'm ajratiladi. Iqtisodiyot va sanoat vazirligiga hokimlar bilan birgalikda yangi kichik sanoat zonalari uchun bo'sh yer maydonlarini aniqlab, infratuzilma bilan ta'minlash vazifasi yuklatildi. Foydalanishdan chiqib ketgan yerlarni kambag'al aholiga ajratib berish, zarur joylarda artizan va quduqlar qazish bo'yicha topshiriq berildi. Aholini tadbirkorlikka o'rgatish, kasb ko'nikmalarini shakllantirish orqali kambag'allikni kamaytirish eng asosiy masala hisoblanadi. O'tkazilgan mana shu tanqidiy video selektor yig'ilishimizda mana shu kambag'allikni tadbirkorlikni rivojlantirish asosida kamaytirish bo'yicha bir qancha topshiriqlar berdilar. Hamma ham tadbirkor bo'la olmaydi. Nafaqa pulini berib yoki bankdan kreditni olib berish bilan uni qisqartirishga erishish qiyinligi ma'lum. Lekin mana bugun shu topshiriqni biz oldikki, avvalambor birinchi navbatda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholini savodxonligini oshirish, ya'ni tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirib davlat tomonidan ko'mak ko'rsatgan holda ularda tadbirkorligini rivojlantirish. Birlamchi tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirishga katta e'tibor berishligimiz zarurligi ko'rsatib o'tildi. O'qish, demak, dasturlarini o'tgandan keyin davlat tomonidan bir qancha imtiyozlar berilishi yoki o'qigan aholiga 20 million so'mdan demak grant mablag'lari ajratilishi belgilab qo'yildi. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer maydonlaridan, demak, viloyat hokimliklari bilan birgalikda shu kichik-kichik sanoat zonalarida tashkil etib, mana shu kichik sanoat zonalarida demak, tadbirkorlikni rivojlantirish va shu orqali infratuzilmalar ulangan joylardan shu sharoitlarni yaratib bergan holda mana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholini mana shu yerda tadbirkor qilishligi yoki tadbirkorga biriktirgan holda uni demak, ish bilan ta'minlanishi belgilab o'tildi. Hozirgi kunda mamlakatimizda rasman ish bilan band bo'lmagan 1 million 400 mingga yaqin ayollar va yoshlar bor. Xotin-qizlar o'rtasida ishsizlik darajasi 13%, yoshlarda esa 15%ni tashkil etmoqda. Farg'ona, Samarqand, Andijon, Qashqadaryo va Toshkent viloyatlarida bu ko'rsatkich yuqori. Shu bilan birga bugungi kunda qurilishda 104 ming, kommunal sohada 71 ming, xizmat ko'rsatish sohasida 68 ming, yengil sanoatda 46 ming nafar mutaxassisga ehtiyoj mavjud. Yig'ilishda shu kabi talab bor joylarga malakali mutaxassislar yetkazib berish, bandlikni ta'minlash uchun har bir hududda ishsiz aholini tadbirkorlikka o'qitish kurslari tashkil etish zarurligi ta'kidlandi. O'qish yakuni bo'yicha Kichik biznesni rivojlantirish agentligi tomonidan tanlov e'lon qilinib, eng ilg'or loyiha uchun startapga 20 million so'm miqdorida grant ajratiladi. Hokimlar ham mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan ilg'or tadbirkorlik loyihalariga grantlar beradi. Kasbga o'qish istagini bildirgan yolg'iz va ko'p farzandli ayollar, ishsizlar uchun kundalik hayotda ehtiyoj yuqori bo'lgan hunarlar, xususan tikuvchilik, pazandachilik, sartaroshlik va boshqa yo'nalishlarda kasbga o'rgatish kurslari tashkil etiladi. Buning uchun mahalla idoralari yoki hududdagi binolardan joy ajratilib, zarur jihozlar bilan ta'minlanadi. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga mahalla guzarlarida kasbga o'qitish dasturini ishlab chiqib, talabgorlar ro'yxatini shakllantirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Video selektor yig'ilishida muhtaram prezidentimiz bir qator vazifalarni bizga belgilab berdilar. Jumladan, mahalla tizimida kambag'allarning har biriga yondashuv qilib, ya'ni ularning har biri bilan gaplashib, ularning yoniga borib, ularning o'sha kambag'allik sabablarini o'rganib, ularga maqsadli, manzilli yondashish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Undan tashqari muhtaram prezidentimiz o'sha joylarda ularni qanday qilib kambag'allikdan chiqarish to'g'risida aniq ravshan yo'nalishlarni belgilab berdilar. Kambag'allikning kelib chiqish sabablari bor. Mahallalarda uni albatta sabablarini o'rganib, ro'yxatlarini tuzish va o'sha tadbirkorlik yo'nalishiga kredit beradigan banklarga taqdim qilish albatta bu mahalla fuqarolar yig'inlari raislarini tomonidan amalga oshiriladi. Muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tdilarki, mana shu kambag'allik faqatgina uning masalasi emas. Bu o'sha ko'maklashuvchi tashkilotlarning ham aybi. Chunki jamiyat uni qo'llab-quvvatlanmaganligi va uning o'sha doimiy nazoratda bo'lmaganligi, berilgan mablag'lar maqsadli ishlatilmaganligi oqibatida bu kambag'allik darajasiga kelib qolgan. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tizimida biz albatta yo'l xaritasini ishlab chiqib, har bitta o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj yoki kam ta'minlangan fuqarolarimizni ham qo'llab-quvvatlab, kerak bo'lgan joyda ularni o'qitib, ularga ko'mak berib, kambag'allik darajasidan chiqarish choralarini ko'ramiz.
Qoraqalpog'istonda 11 ta tumanda, Buxoro va Toshkent viloyatlarida 9 tadan, Surxondaryoda 7 ta, Jizzaxda 5 ta tumanda birorta ham kasbiy o'qitish markazi yo'qligi tanqid qilindi. Kasbga tayyorlash markazlarini tashkil etishga nodavlat tashkilotlarini faol jalb qilish, ular o'rtasida eng yaxshi kasbga tayyorlash o'quv dasturi bo'yicha tanlov o'tkazib, g'oliblarga bandlikka ko'maklashish jamg'armasidan grant ajratish bo'yicha topshiriqlar berildi. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligiga har bir hududda ishga marhamat mono markazlari hamda kasbga tayyorlash markazlari tashkil etib, ishsizlarga kasbiy bilim va ko'nikmalar, shuningdek ehtiyojga qarab xorijiy tillarni ham o'rgatish vazifasi qo'yildi. Prezidentimiz huzurlarida tanqidiy tahliliy ruhda bo'lib o'tgan selektor yig'ilishda hududlarda aholi bandligini ta'minlash borasida vazirligimiz oldiga bir qancha ustuvor vazifalar belgilab berildi. Jumladan, joylardagi ishsiz bo'lgan fuqarolarimizni o'sha tadbirkorlarimizga zarur bo'lgan yo'nalishlarda kasbga o'rgatib o'qitish bizning vazirligimizning asosiy vazifasi ekanligi belgilab berildi bugungi yig'ilishda. Shunday topshiriq bo'ldiki, joylarda o'sha fuqarolarni kasb-hunarga o'qitish markazlarini tadbirkorlar bilan davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil qilish bo'yicha yangi yo'nalishni belgilab berildi hurmatli prezidentimiz. Misol uchun, tadbirkorlarga taklif qilmoqchimizki, bizning bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan o'sha binolarni ijaraga olishda ulardagi o'sha zamonaviy asbob anjomlar uskunalar bilan ta'minlashga yordam beramiz. Tadbirkorlarimiz bo'lsa, u yerda o'qish jarayonini yo'lga qo'yish bilan o'zlarining hissasini qo'shadilar. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha alohida davlat dasturi ishlab chiqish jarayonida bizga juda katta topshiriq bo'ldi. Biz mana yangi tashkil qilingan oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan birgalikda joylarda ishlarni boshlab oldik. Hududlarda, viloyat tumanlarida, chekka qishloqlarda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolarimizni, oilalarini aniqlab va ularni demak birinchi navbatda kasbga o'rgatish yo'nalishi bo'yicha va ikkinchisi o'sha ularning talabidan yoki bo'lmasa qo'llarida biror bir hunari borligidan kelib chiqqan holatda o'zlariga mos bo'lgan ishchi o'rinlarga joylashish bo'yicha ishlarini boshlab shu orqali kambag'allikni qisqartirishni reja qilib oldik. Hududlarimizdagi fuqarolarimizni o'zini o'zi band qilish qo'shimcha imkoniyatlar yaratish bo'yicha ham topshiriq berildi. Mana birinchi qadamni biz qo'ydik. Bu o'sha yangi mobil ilovasi yaratildi hozir. Ushbu mobil ilova orqali fuqarolarimiz qaysi kim hunarga ega bo'lganlari o'zlari to'g'risidagi ma'lumotni ushbu demak mobil ilovaga yuklab, boshqa o'sha ularning xizmatidan foydalanish manfaati bo'lgan fuqarolarimiz ularga aloqaga chiqish mumkin bo'ladi. Biz shu raqamli hisobga bo'lsa ham ozgina hissamiz qo'shdik va hozir mana bugungi yig'ilishda bu yo'nalishni kengaytirish, ya'ni alohida ushbu yo'nalishda sayt tashkil qilish, bunda fuqarolar ko'proq unga imkoniyat kiritishi va shu bilan birgalikda agar ushbu fuqaro o'zining malakasini kasb-hunar markazlarida oshirgan bo'lsa, buni ham o'sha guvohnomasini qo'ysa, albatta unga imkoniyat ko'proq bo'ladi ish beruvchilar tomonidan unga murojaat qilish. Mana shu yo'nalishda ham demak alohida dasturlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasidagi mablag'larning 70% kambag'al aholiga ish o'rni yaratishni nazarda tutuvchi kichik va o'rta biznes loyihalariga yo'naltirilishi belgilandi. Shuningdek, kambag'al kishini ishga olgan korxonaga bank kreditlari bo'yicha qulayliklar berilishi aytildi. Axborot texnologiyalari sohasi bir tomondan biznesga ko'maklashuvchi vosita, ikkinchi tarafdan biznesning alohida yo'nalishidir. Shu bois o'zini o'zi band qilmoqchi bo'lganlarga tushunarli bo'lgan interaktiv mobil ilovalar, barcha savollarga javob beradigan biznes navigatorlar yaratish zarur. Savdo-sanoat palatasi kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligiga tijorat banklari bilan birga sodda tilda tayyor biznes loyihalar ishlab chiqib, odamlarga taklif etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Bu biznes loyihalarda xarajat va daromad bilan bog'liq barcha hisob-kitoblar, ishlab chiqarish quvvatlari, mahsulot miqdori kabi masalalar ipidan ignasigacha aniq bo'ladi. Joylardagi muloqotlar, ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar orqali ushbu loyihalar haqida aholining barcha qatlamlariga yetkazish kerakligi qayd etildi. Savdo ko'ngilochar markazlarini ko'paytirish hamda ko'chma savdoni rivojlantirish, bu boradagi ortiqcha cheklovlarni olib tashlash bo'yicha takliflar bildirildi. Kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi, biznes ombudsman, Savdo-sanoat palatasi hamda bosh vazir qabulxonalari davlat va tadbirkor o'rtasidagi ko'prik vazifasini bajarishi, tadbirkorlik tashabbuslari ularning amalga oshishiga har tomonlama ko'maklashishi shartligi ta'kidlandi. Muhtaram prezidentimiz parlamentga murojaatnomada bu demokratiya faqatgina kuchli iqtisodiyotni asosida bo'lishi mumkin deganlarini hozir biz juda katta qadamlarini qo'yapmiz va 3 yil mobaynida biz yurtimizda barcha institutsional
tashkilotlarni jalb qildik tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha. Bu biznes ombudsman, savdo-sanoat palata, adliya vazirligi, bosh vazir qabulxonalarida har bir tumanda tashkil qilinganlar. Tizim yaratildi va tahlil paydo bo'ldi. Bugun muhtaram prezidentimiz tanqidnam gapirdilar. Endi biz shu tajriba, tizim va tahlil asosida natija ko'rsatishimiz kerak. Murojaatnomada muhtaram prezidentimiz aytib o'tdilar, har bir inson tadbirkor bo'la olmaydi, lekin biz tadbirkorlikka o'rgatib, keyin boshqa qatlamini kasbga o'rgatishimiz kerak. Mana bu kasbga o'rgatishda Mehnat vazirligi bilan birgalikda savdo-sanoat palata markazlarida, texnikumlarda 500 taga yaqin kasblarga o'rgatish jarayonini tashkil qiladi. Biz hozir soliq organlari bilan bu hududdagi hokimi birinchi o'rinbosarlari bilan birgalikda biz 2020 yilga shu yo'nalish ovaldik. Bu tadbirkorlikni qanday qilib qo'llab-quvvatlash. Xususan biz aytishimiz lozimki, hozirgi kunda o'tgan yili yanvar-fevral oyida tashkil qilingan 23600 ta subyektlarni hozir aksariyati ish faoliyatini boshladi. Ular soliq byudjetga soliqni to'layapti. Ular har bittasi kamida 3 ta 4 ta, 57 tasi 500 tagacha ish o'rinlarni yaratdi. Shuni endi qanday qilib ko'mak berishimiz kerak? Qaysi kredit, qaysi mablag'larni, qaysi imkon berishimiz kerak? Bular yana kengaytirsin. Chunki yalpi ichki mahsulotlarimizni ko'taradigan, xalqimizning farovonligini tashkil qiladigan bu o'rta biznes. Endi biz 2020 yilda bugungi topshiriqlarning asosida biz o'rta biznesni rivojlantirishimiz kerak. Joriy yil birinchi martdan boshlab iqtisodiy kompleks idoralari faoliyati reyting asosida baholash tizimi hamda hududlarda tadbirkorlik rivojlanishi indeksi joriy etilmoqda. Aholi o'rtasida ochiq va yashirin so'rovlar o'tkazish orqali ularning iqtisodiy kompleks tashkilotlariga bo'lgan munosabati o'rganib boriladi. Natijalarga qarab muayyan hududdagi iqtisodiy kompleks rahbarlari faoliyati namunali, yaxshi, qoniqarli va qoniqarsiz deb topiladi. Ijobiy baholanganlar rag'batlantiriladi va past baho olganlarga jazo beriladi. Baholash natijalari bir yilda 2 marotaba Oliy Majlis palatalari, xalq deputatlari viloyat kengashlarida va hukumatda muhokama qilinadi. Videoselektor yig'ilishida muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdi. Tegishli chora-tadbirlar belgilab olindi.